29-may 2026-yil. Onu mehnatlarimizga baho berib qo'yini degan umidimiz mana bo'limimiz. Bu bahordan beri bunun ichida mehnat qilinadi. Shoxlarini ko'tar ama yüzü mana egilib ham ketyapti. Bitta mana shox yuzi 1 kiloga yaqin meva bor. Bitta shox yuzida mana. Ko'rishingiz mumkin. Bunga Extrafoz degan doridan berganmiz. 2 marta dori berildi. Hali suv ichilgani yo'q lekin. Uni dorining tarkibida 5 xil dori bor. Aralashma har yil shu doridan beramiz bu bag'imizni. Shuning uchun natija yaxshi mana. Hammasi ko'rishingiz mumkin. Hamma bo'limlarimizda bor, natija zo'r. Bitta hamma bo'lim ko'chatimizdagi doridan tashlaganmiz. Shu Extrafoz degan doridan natijani ko'rib turibsizlar mana. Bu yil katta bo'lgan sari shaqa yana egiladi bu. Avgust oyida 15-20 oralig'ida pishadi. Niyaz. Meyveler yutuq zo'r. Buni ishonchli ko'chatlardan bor. Ko'paytirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ko'chatlarimiz 100% kafolat beramiz. Shu sertifikatgacha qilib beramiz.